Toshkent! Nima gap? Bayramlaringiz bilan, rahmat. Duo qilib qo'ying. Kecha keniyimga sovg'a qildingizmi, Gul? Qildik, ha. Sizlarga. Ne? Yo. Bugun yana olib borib bering. Ushlang buni. Sizlarga ham. Bo'ldi. Buni ushlang. Bo'ldi, beraman hop. Bo'ldi. Men oling. Keniyimga ber. Bayramlaringiz bilan. Toshkent! Video yoqayotgan bo'lsa, bitta like bosib yuboringlar. Onajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bayramlaringiz bilan. Rahmat. Gul ovdingizmi? Yo'q, hali olmadim. Tabriklayman, bayram hali tugamadi. Kelayotgan Navro'z ayyomlaringiz bilan. Navro'zda ham ko'rishamiz. Rahmat, duo qilib qo'ying. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kecha kenayim tabrikladingizmi? Sizchi? Yo'q deganlariga bitta gul bor. Dodam, assalomu alaykum. Mana bugun yana bir marta tabriklab qo'ying. Yaxshimisiz? Joningiz sog' bo'lsin. Yutganingiz kelsin. Omin. Menga obuna bo'lganmidingiz? Telefon tutaman. Menga obuna bo'lganingizda 100 dollar olardingiz. Rahmat, sizga ham rahmat. To'xtatib, rahmat, sog' bo'ling. Mana shu samimiy akamlar uchun 100 mingta layk bosib yuboringlar 21 martgacha. Agar 100 mingta layk bo'lsa, sizga 100 telefon sovg'a qilaman. Instagrami bor. Sizga ochib berib, o'zimga подписаться qildirib qo'yaman. Yaxshimi? Rahmat, bo'ladi. Давайте. Bosib yuborsinmi? Yo'q, mayli, men. Давайте. Charchamang. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. O'zingizni asrang. Kuningiz shunaqa xayrli, barakatli, shunaqa kayfiyatda o'tsin. Rahmat. Nima gap? Nima deyapti? Toshon turishini qaranglar, ey, Olimpiya. O'zbegim O'zbekiston, yurtboshimizning umrlari uzoq bo'lsin. Sportsmenlar, olg'a O'zbekiston. Nima deyapti? Ух ты. Shu o'zim ham sportsmen bo'lib ketaman, xudo xohlasa. Menga qaysi sport yo'nalishi ko'proq yarashadi? Kommentda yozib qoldiringlar. Ukam, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Kecha uydagilarni tabrikladingizmi? 8 mart bilan. Assalomu alaykum. Bugun yana bir marta tabriklab qo'ying. Ochil simsi. Uylanganmisiz? Yo'q. Menga подписка bo'lganmisiz? Oching, серьезно. Toshkent! Qani, nikim nima mana? Sirojjon. Ух ты! Aka, siz bugun uxlamadingizmi? Kechadan beri bugun uxlamadingizmi menga o'xshab? Ya, mashalloh, baraka toping. Ikkinchi akkauntimgacha. Toshkent! Agar ikkinchi akkauntimga bo'lganingizda 100 dollar olardim. Aka, 21 martgacha agar mana shu videoyimizda 100 mingta layk yig'sa, xudo xohlasa siz bilan yana ko'rishamiz. Yaxshi dam oling. Hammaga omad! Bizni xalqni kayfiyat ulashishda davom etamiz. 8 mart bugun uxlamadik. O'zbegim O'zbekiston, osmonimiz musaffo. Sportsmenlarimizni O'zbegim O'zbekiston bayrog'ini yanada yuqori ko'tarib o'tsin. Yurtboshimizning umrlari uzoq bo'lsin. Kim qayerda? Aytinglar, xursand qilamiz. Hammaga omad. Yozvoringlar, ey! Dodam! To'xtang, to'xtang! To'xtang! Ana bo'lmasa. Keling, tabrikladingizmi? Assalomu alaykum. Tabriklab qo'ying. Gul juda qimmat edi. O'zingizni asrang. Alloh rozi bo'lsin. Charchab qo'ying. Charchamang, Alloh rozi bo'lsin. Qaysi anaqadasiz? Man ko'payib ketdida, bir akkauntingizga kirdim, yana chiqdim. Shu originalimanmi, aka? Charchamang. Kelayim, bir minutga mumkinmi? Bayram tugamadi. Assalomu alaykum. Keling, keling. Bayramingiz bilan. Oling, oling. Nima deysiz? Nima deysiz? Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Yuz barakasini bersin, aka, rahmat sizga ham. Oranglarda menga подписка bo'lgan bitta bormidi o'zi? Obuna bo'lmaganmisizlar? Yanga? Подписка bormi? Toshkent bo'lmagan ekansiz mana. Bo'lib qo'ydi. Подписка bo'lganinglarda hozir 100 dollar olardinglar. Charchamanglar. Sizga ham rahmat, aka. Alloh rozi bo'lsin. Yuz barakasini bersin. Rahmat. Agarda 21 martgacha 210 mingta layk yig'sak, Xudo xohlasa 210 ta odamni xursand qilamiz. Xudo xohlasa omad yo'l. Charchamang. Подписка ni bosib qo'yamiz. Rahmat. Rahmat. Nima deysiz? Assalomu alaykum. Tushmadim. Gulni tarqatib kelyapman. To'rtta gulim qoldi-ku, shularga nasib qilgan ekan. Charchamang. Rahmat. O'zingizni asrang. Ko'rishaylik, aka. Xursandchiligingizga ko'z tegmasin. Har bir tongingiz shunaqa kayfiyatda, shunaqa pozitivda o'tsin. Rahmat, aka. O'zi menga подписка bo'ldingizmi? Bilmadim. Siz Siroj bumi? Yo'q, aka. Sardor bu. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bayramlaringiz bilan. Hamma bizga birga bo'lsin. Bu bizlarni ham bayramimiz. Toshkent. Nimaga? Voy, doda. Nima qilamiz? Voy, подписка bo'lgan ekanlar. Siz ham bo'lganmisiz? Qani? Assalomu alaykum. Подписка bormi? Bor, aka. Keling, keling, bir minutga keling. Yo! Давай, yutganga 100 dollar. Keling. Don, don, ziki. Don, don, ziki. Yo, блин. Oching. Lekin подписка bo'lmagan bo'lsangiz. Rojbum, ikkinchi akkauntimgacha. Voy, mashalloh. Toshkent. Aka, torting. Ух ты, taassurotlar qalay? 5 kere 5. 5 kere 5, 25. Voy! Реальный mikan, aka? Yomon urib ketdilar. Mana bitkazib qo'ydim. Oxirgi marta nima stories qo'ydi? 100 dollar ketdi. Oxirgi 3 ta postimga like, comment, repost qilganmisiz? Yo'q, yana 100 dollar ketdi. Hamma postimga like, comment, repost qilsangiz 500 dollar olardingiz. Bo'pti, homiylarimga подписка bo'lganmisiz? Toshkent! Mashinani hammasiga bo'lganingizda 400 dollar olardi. YouTube, TikTok, Telegramlarga подписка bo'lganmisiz? Ay, братан, aka, yurakni ezdilar. 300 dollar olardilar. Bo'pti, aka, xalq kech qolmasin. Mana bervordim. Keling, bayramlaringiz bilan o'tgan. Реальный mikan? С праздником. Доброе утро. Aka, charchamang. Keling, salom eting. Uylanganmisiz? Keling, bilanlarmi? Sama? Yonasiz bugun uyda. Hazil. Dodam! Bo'pti. Bayram bayramdek bo'ldi. Bayram bayramdek bo'ldi. Zo'r bo'ldi. Xudo xohlasa 21-martgacha 210 mingta layk bo'lsa, 210 ta odamni xursand qilamiz. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Hammani gul bilan tabriklab. Xudo xohlasa. Salomat bo'ling. Yaxshi dedi. Toshkent go. Bo'ldi, akajon. Siroj братишка m bilan. Alloh rozi bo'lsin. Aka, boringlarga shukur.